Battar bu, ajab bo'pti. Yuringlar, qizlar. Sen bitta o'g'il va opalaring ko'p bo'lishini o'ziga yarasha plyus va minus tomonlari bor. Oldin opalarimni tanishtirsam, bu katta opam. Uzr, bunisi emas. Mana bunisi. Boksyor Sodiq Tayson. Bu esa kenja opam, sevimli mashg'uloti ho'ngillash, ya'ni ozgina yig'loqroq. Mana bu eng mazza joyi. Sardor, kiring bo'lsa ber, yuvib beraman. Uka, ovqat qalay chiqibdi? Ma, uyga vazifalaringni qilib qo'ydim. Rahmat. Orzimaydi. Ha, minus tomonlari esa Sardor, ayta, bitta bola opangga gap otdi. Yur, yur. Yo'q, kim ekan? Bitta o'zing uchta opangga qorovullik qilishing kerak. Yomon tepdi, lekin. Yaxshi debdi. Eng zo'r tomoni, opalaring bir-birlarini kichkina bo'lib qolgan kiyimlarni kiyib katta bo'ladi. Deyarli yangi kiyim olishmaydi. Sen esa faqat yangi kiyinasan, chunki bitta o'g'ilsan. Lekin bitta o'g'il bo'lsang, Sardor, Ha, qara, kimdir chaqiryapti. O'ziz qaravering. Erkak kishi ekanda. O'zingiz jinnisiz. O jinni. Nima qilyapsan bu yerda? Kim bilan gaplashyapsiz? O'g'il bolami? Oz oyimga yetaman. Ey, to'xta, to'xta, to'xtang! Ey, yotavermasdan menga qarash bor. A? Hazilni ham tushunmaysan. O'zim ham eplarkanman bu ishni. Yostiq kerak emasmi mabodo?